Har bir bayram va tug'ilgan kunlar uchun eng ajoyib sovg'a bu guldastalardir. Mana bu gullarni deyarli har bir guldastalarda ko'rganmiz. Qahramonimiz Anvar akaning istixonalarida esa aynan mana shu gul, Alstroemeria gullari yetishtiriladi. Anvar aka 50 yoshdalar, ular umrining yarmini hovlisidagi istixonalarda bo'y cho'zib, chiroy ochib turgan gullariga bag'ishlagan. Anvar aka necha yildan beri shu gulchilik faoliyati bilan shug'ullanasiz? 25 yil bo'lib qoldi. Bu ota kasbidan ketgan hunar. Adamlar 1972 yilda boshlaganlar bu narsani. Men o'zim 22 yoshimdan boshlaganman mustaqil bo'lib, akam bilan birga ishlaymiz. Mana shu gullarni endi har xil ekamiz. O'rta Chirchiq tumani Taraqqiyot mahallasida istiqomat qiluvchi qahramonimiz 30 sotixli yer maydonini katta bir gulzorga aylantirgan holda bugun 10 turdan ziyod gul navlarini yetishtiradi. Bu sort Astromeria, endi sort emas, u nav Astromeria. Bu gul 8 oy, 9 oy to'xtamasdan gullaydi. Yozda agar iloji bo'lsa, iqlimini salqinroq qilib berilsa, yil davomida beradi hosildorlikka. Gulchilik oilaning asosiy daromad manbayiga aylangan. Qish faslida issiq bo'lish kerak, kamida bir 15 gradus atrofida ushalsa, to'xtamasdan hosil beraveradi. Asosan endi o'g'itlarni berasiz, tagidan o'tisiz, shu mana shu ko'rib turgan setkalaringizni to'qiysiz. Mana kirgizasiz, mana chiqib ketadi oralaridan. Bir xillar qishayib, lakib qoladi. Mana shunaqa to'g'irlab yurasiz barichlarida mehnati bor o'ziga yarasha. Hattoki Anvar aka ushbu faoliyati orqali 2 kishini ish bilan ta'minlagan. Men shu yerda Anvar akada shogird bo'lib ishlayman 8 yildan beri. Gulchilik bilan shug'ullanadilar. Shularga yordam berib, shogird bo'lib, xizmatlarini qilib ancha gul sirlarini o'rganyapmiz biz ham. Ushbu istixonalarda o'sayotgan gullarni ko'rgani har bir kishining ko'zi quvnaydi. Endi o'ziga yarasha hamma narsani mehnatiga yarasha. Gul endi bu nima deydi? Ko'payadi, arzonlashadi, kamayadi, qimmatlashadigan narsa bu. Shuning orqasidan ikkita farzandni, bitta o'g'limni uylantirdim, bitta qizimni turmushga chiqazdirdim. Uy joy qildik, mashina oldik. Shu ro'zg'orni termatamiz. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, ajoyib manzara kasb etgan ushbu hovlida Alstroemeria, Asparagus, Lola, Gipsofila kabi yana bir qancha gullar parvarishlanadi.